Assalomu alaykum. O'ngga. Naver. Туда. O'zim olib chiqaymi buni? Ya, o'zi yorib. Это кто? Biz hozir gaplashib olaylik, iltimos. Salom, salom, Abdurozik! Beqachon, men sen bilan urushaman, birga urushasanmi? Abduroziqqa vызов tashladi. O'zbek o'g'loni Erali. O'zbek o'g'loni Erali vызов tashladi. Marhamat. Oxirgi. Internet yulduzlari. Okay, if we're gonna do this, we get in the referee. Referee, can I get a Qanday qilib jang o'tkazadi? You'll be now giving your final instructions. Bo'lishi kerak albatta. Har qanday jangda ham albatta referi bo'lishi kerak. Ringga chiqqandan keyin mana referi xalqaro toifadagi IBA ana ular baballi. Boks. Okay, okay, I'll tell you what, I'll tell you what, I'll tell you what. Hold up, hold up, hold up, hold up. Yo! Ladies and gentlemen, your two champions, Erali and Abdurozik. Erali va Abduroziq. Olshalingiz. This fight will take place, but not tonight. We promise you we're coming back live in Tashkent, Uzbekistan for the IBA Men's World Boxing Championship 2023. This will happen. Abdurozik! Keyingi yil jahon chempionatini men sen bilan shu yerda kutaman, tushundingmi? Bular kelishib olishdi. 2023-yil Toshkentda bo'ladigan jahon chempionatida bular ikkalasi yana ringga chiqishadi. Asosiy jang kechasi shular ishtirokida bo'ladi, aziz do'stlar. 23-yil jahon chempionati. رسیدم. Давай, qani kim professional kim oladi? Qaranglar, qaranglar, давай, yo'q, rasmga tushyapsizlar. Mana mana. Tepaga mana. Mana mana mana. Mana kamera. Izlik, izlik adamı. Hamma.